маленкая черное платье deymiz ixcham qora ko'ylak bo'lishi kerak bo'lsa hozirgi ke kunda unaqa emas qora sjaket bilan ayol kishi <laughs> tagidan nima kiysa bo'ladi qanaqa rangli bo'lishi kerak o'sha kiygan narsasi qora jaket bilan qora jaket o'zi uh, garderob bazasi hisoblanadi uh -huh. har bir ayolda bo'lishi kerak bo'lgan um, yelka kiyimlardan bittasi hisoblanadi uh -huh. qora kiyim neytral rangda bo'lganligi uchun unga qo'rqmasdan xohlagan rangimizni uyg'unlashtirishimiz mumkin shu uchun ham ayollar garderobida bitta qora jaket bo'lishi kerak deb hisoblanadi Har bir ayol kishini garderobida bo'lishi shart bo'lgan bitta kiyimni ayta olasizmi hozirgi kunda universal ko'ylakning bo'lishi muhimroq chunki siz masalan xarid qilayotgan biz xarid qilayotgan biror bir ko'ylagimizni kami bilan to'rt xil vaziyat uchun e, kiyishimiz mumkin bo'lishi kerak masalan libos ko'ylak xarid qilayotganda siz o'ylab ko'rishingiz kerakki qayerlarga kiysam bo'ladi qaysi vaziyatlarim uchun qulay o'sha olayotgan ko'ylagingiz xonadonda yig'inlarga ham to'g'ri kelishi kerak o'sha kabluk kiyib restoranga ham to'g'ri kelishi kerak krossovka kiyib qulay vaziyatlarimiz uchun borishga ham to'g'ri kelishi kerak ana o'shandagina u ko'ylak universal bo'ladi u ko'ylak qanday tanlanadi u ko'ylak sizni psixotipingizdan kelib chiqadi stilingizga moslanadi to ya'ni rangigizga mos kelishi kerak bo'ladi o'sha sizni bugungi qomatingizga to'g'ri kelishi kerak bo'ladi ya'ni ozsam semirsam kiyaman emas bugun sizga to'g'ri kelishi kerak mana shunday universal ko'ylaklarimiz borki ularni bemalol biz tanlab olishimiz mumkin bunga ozgina did va ozgina e'tibor kerak xolos shunday ko'ylaklarni qayerdan sotib olsam bo'ladi hozir imkoniyatlar juda katta bozor keng judayam bitta narsa borda imkoniyat kengaygan sari insonlarda tanlov kuchayadi qanchalik ularga ko'proq tanlov bersangiz shunchalik tanlash qiyin bo'ladi lekin agar inson o'zini tanisa ya'ni o'zini individual xususiyatlarini bilsa o'sha yuqorida aytganimdek stilini topib olgan bo'lsa ranglarini topib olgan bo'lsa qomatiga yarashadigan fasonlarni topib olgan bo'lsa ana unda u ko'ylakni tanlash qiyin bo'lmaydi